Dunyodagi har bir xalq va har bir millatning o'ziga xos qiyofasi bor. O'zbek xalqiga monand xislatlar mehr-oqibat, ezgulik kabi tushunchalar bilan uyg'unlik kasb etadi. Hozirgi sinovli kunlarda millatimizning ana shu jihatlari bor bo'y bastini yanada namoyon etmoqda. Respublikamizning har bir hududidagi mahallalarda haqiqatan ham ijtimoiy ko'makka muhtoj oila va xonadonlar ro'yxati shakllantirilib, ularga oziq-ovqat mahsulotlari va boshqa kerakli buyumlar taqdim etilmoqda. Xayriya tadbirlariga saxovatpesha insonlar baholi qudrat hissa qo'shmoqda. Yangiyo'l tumani hokimligi hamda tuman homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazi tomonidan hududda yashovchi bir qator ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar holidan xabar olindi. Jumladan Said ota mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 100 yoshga kirgan O'lmas aya xonadonida bo'lib, 10 turdan ortiq bo'lgan birlamchi oziq-ovqat mahsulotlari topshirildi. Shuningdek, ayaning yashash sharoitlari bilan tanishdilar. Ushbu mahallada yashovchi Rahima Ahmedova mana bir necha yildirki farzandlarini yolg'iz o'zi tarbiya qilmoqda. Ijarama-ijara turib charchagan Rahima opa uy-joy olish uchun tuman hokimligiga murojaat qilgan. Ushbu murojaat hokimlik tomonidan tez orada o'rganib chiqilib, ular uchun Umid mahalla fuqarolar hududidan ijtimoiy uylardan birining kaliti tuman hokimi tomonidan topshirildi. Qiynalib yurardim, kvartira yurardim ikki farzandim bilan. Bugun orzumga yetdim. Prezidentimizga, hokimiyatimizga minnamin rahmat deyman. Yaxshi niyat bilan o'g'lini uylantirishga taraddud ko'rayotgan ota-ona yoshlar uchun sharoit yaratishga qo'li kaltaligidan qiynalayotgandi. Mutasaddilar ayni masalaga ham alohida e'tibor qaratib, yangi uyning taraddudini boshlab yubordi. Tez orada mana bu joyda alohida kelin-kuyov uchun mo'jazgina uy qad ko'taradi. Tuman homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markaziga saxovatpesha tadbirkorlar tomonidan oziq-ovqat mahsulotlari topshirildi. Fuqarolardan kelib tushayotgan murojaatlar orqasida bugun aynan qiyin vaziyatga tushib qolgan ishsiz qolgan fuqarolarimizga biz oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berishni yo'lga qo'yganmiz. 3 oy davomida tadbirkorlarimiz nafaqat ularni moddiy va ma'naviy, ularni ishsizlik darajasini ham bartaraf etishga qo'l urishdi. Ushbu sinovli kunlarda bu mahsulotlar ushbu hududda yashovchi ehtiyojmand oilalarga yetkazib beriladi. Saxovat va ko'mak umumxalq harakati mazkur ezgu g'oya Andijon viloyatida faoliyat yuritayotgan barcha tadbirkorlarning harakatida o'z ifodasini topayotgani bor gap. Misol uchun Shahrixon tumanidagi Andijon mahalla fuqarolar yig'ini o'ramida joylashgan mana bu Bahor quyoshi mas'uliyati cheklangan jamiyati yaqinda o'z faoliyatini boshlagandi. Hozirda hududdagi 50 nafar ish bilan band bo'lmagan opa-singillarimiz bu joyda faoliyat yuritmoqda. Tadbirkor Anvarbek Alijonov davlatimiz rahbari raisligida o'tkazilayotgan har bir yig'ilishni mas'uliyat bilan kuzataman deydi. Bundan ruhlanib qishloqdagi 5 mahallasidagi kam ta'minlangan ehtiyojmand nogironligi bor fuqarolarning 50 nafarini otaliqqa olibdi. 3 oy davomida bu tadbirkorimiz yana o'sha kam ta'minlangan oilalarni o'zining nimasiga olgan, qaramog'iga olgan, ular bilan ularga oziq-ovqat mahsulotlari, kiyim-kechak hamma narsasini qilib berishga va'da beryapti. Andijon viloyat hokimligi prezident xalq qabulxonasi vakillari ishtirokida yana bir nogironligi bor, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oila holidan ham xabar olindi. Katalakdek hovlida 5 xo'jalik istiqomat qilayotgan oilaga uy zarur. Tadbirkor mazkur murojaatni shu kunning o'zi hal qilishga kirishdi. O'zimni tashabbusimdan kelib chiqib borib, uni shart-sharoitini o'rgandim. Haqiqatda shunga muhtoj ekan. Men xudo xolasa mana 1 oy, 1.5 oy ichida uyini bitkizib ochib beraman. Bugun xayr-saxovat jarayonida Farg'ona viloyatidagi yirik korxonalar, ularning joylardagi tarkibiy bo'linmalari, fermerlar va klaster xo'jaliklari ham ixtiyoriy qatnashib, nimalarga qodir ekanliklarini ko'rsatyaptilar. Solalardan va kredit qarzlarimiz bor, kreditlardan o'sha demak ta'til berishdi. Albatta korxonaning bu ishlab chiqarishga juda katta yordam beradi. Korxonamizda 60dan ortiq ishchilar xizmat qiladi. Ya'ni 30ta ishchini ishga jalb qilib, xaridorlarning talablariga asosan mahsulot yetkazib berishda harakatni qilyapmiz. Saxovat va ko'mak umummilliy harakatida qo'qonlik tadbirkorlar ham faol bo'lishni maqsad qildilar. 2020 yil 23 aprel kuni o'tkazilgan mehnat yarmarkasida 8ta xususiy tadbirkorlik subyektlari faol qatnashib, bir kunda 311 ta ishchini ishga qabul qildilar. Korxona rahbariyati bugungi sinovli davrda yana 100 nafar yangi ish o'rni yaratish taraddudida. Ana shunday xayrli tashabbusni Qo'shtepa tumanidagi Ismoiljon gilamlar korxonasida ham ko'rdik. Korxona uy mehnati bilan 500dan ortiq xotin-qizlar uchun ishlash va maosh olish imkoniyatini yaratdi. Koronavirus pandemiyasi davrida ham biz hozir asosan 90%ini uylarga dastgohlarini yetkazib berganmiz, ish haqlarini ham uylarga yetkazib beryapmiz. Hozirgi kunda oziq-ovqat mahsulotlari, sanitariya mahsulotlarini ham hammasini uylariga bitta-bitta olib borib yetkazib beryapmiz.
Tor sotiqdan iborat toshliq joyni chiqindilar u toshlardan tozalab, gulzor yaratgan Abrorjon va Shahnozaxon Karimovlar esa shu kichkinagina issiqxonada Abdulla Qodiriy mavzesidagi ko'p qavatli uylarda istiqomat qilayotgan 10 nafar ayolni ish bilan ta'minladilar. Buni atrofda hali kunlik ishchilar bor edi. O'shalarda biz doimiy ish qilib olganmiz. Tor sotiqda hozir 10 ta ishchi odam bor. Yana biz ishga olib, yana ishchi o'rinni yaratib, ish bilan ta'minlaymiz. Sahobat va ko'mak xalqimizning ezgu niyatli har bir vakilini uyg'otdi bugun. Faqat oziq-ovqat bilangina emas, balki ish o'rni bilan xayr-saxovatlarini namoyon qilyaptilar. Yaxshilikning mukofoti esa yaxshilikdir. Qoraqalpog'istonlik tadbirkorlar ham xalqimizning boshiga tushgan og'ir va sinovli kunlarning mushkulini yengil qilishga bel bog'lashgan. Nukus qalasi uy-joy qurilish mexanizmi tomonidan 20 tonna guruch mahsuloti Xarizuk tumanida joylashgan Titan sement korxonamiz tomonidan 10 tonna guruch mahsuloti. Qolaversa, Kigil rayonida 10 tonna guruch mahsulotini yetkazib beruv shechimini keldik. Ajratilgan moliyaviy va moddiy yordamlarning qanday maqsadlarga sarflanishini juda yaxshi tushunadigan tadbirkorlar yangidan tuzilgan harakatga qo'shilmoqdalar. Mana prezidentimiz tomonidan juda ko'p imkoniyatlar beribotdi. Biz yerda yosh tadbirkorlarga javob ritmida o'zlarimiz ham tayyormiz yordam beruvni. Endigi jag'inda mana usunday usi koronavirus kesang jeuvida yordam beruvga biz ham tayyormiz. Mana sut mahsulotlaridan tag'ida boshqa qaramalab keldik. Qaramalni xudo xolasa soyib, go'shin kim ta'minlagan xo'jaliklarga tarqatib beramiz. Jamg'armaga moliyaviy va moddiy yordam kelib tushishi davom etmoqda.